to'rt sotix uglovoyda yana yangi mahalla uchtepa tumani izzadagi yangi mahallada mana mana shu uglovoy hovlimiz usti tarafidan ko'rayotganinglardek bitmagan lekin ichlari to'liq bitgan ya'ni yashashga tayyor bu yon tarafimizda ko'cha ko'rayotganinglardek chiroyli зеленый zonada qilingan keyin bu yoq tarafimizda ham oldimizda chiroyli зеленый zonada qilingan naves qilingan bemalol ikkita moshina ko'chaga qo'ysanglar bo'ladi undan tashqari mana eshigimizni tagiga ham bemalol moshina qo'ysanglar bo'ladi to'rt sotixli hovli hozir endi man sizlarga ichkarisidan ko'rsatib planirovkalarini tanishtirib o'taman qani bismillahi rohmoni rohim shundoq kirishimiz bilan navesimizni tagiga yana bitta moshina qo'ysa bo'ladi bu yoqda o'zi ikkinchi moshina ham qo'ysa bo'ladi lekin bu o'zi proyekt bo'yicha bu yerda yozda o'tiradigan tapchan uchun joyimiz qoldirilgan kirib kelishimiz bilan bu yoq tarafimizda kichkina зеленая zona yon tarafimizda yana bitta зеленая zонаmiz joylashgan keyin shunda hovlimizni pastki tarafida bo'lsa yozgi oshxonamiz qilingan bu yerda moyka o'choq qozon barbekyu zona bu yoqda kattaroq o'choq qozon va bu yerda gaz qo'yish uchun sharoitlari qoldirib ketilgan keyin bu yoqda kichkinagina kladovaya kоmnatamiz joylashgan hovlimiz uchun va hovlimizni bu yon tarafida bo'lsa tashqari tarafimiz uchun санузелiz joylashgan ichkari tarafdan binoyimizni ko'rinishi binoyimizi umumiy to'rt yuz o'ttiz kvadrat birinchi ikkinchi qavat keyin bitta katta podvalimiz bor podvalimizni hozir kak sklad sifatida foydalanilyapti endi man hozir planirovkani sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'taman панораmniй oyna qilingan bu hozir jaluzalarimiz yopiq turibdi lekin pанam oyna ikki tarafli ochiladigan ko'rayotganinglardek keng eshik kirishimiz bilan katta holl holimizni bir yoq tarafiga bemalol divанная zona bir yoq tarafiga bemalol stol stul zona qilsanglar bo'ladi Remontlarimizni ko'rayotganindek классический stilda bitgan albatta remontni 1 dan 10 gacha kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar bu joyimizda antennalarimiz larimiz uchun simlari televizorimizga hamma sharoitlari qoldirib ketilgan va o'ng qo'limizdan boshlaymiz shundoq kirganimizda o'ng tarafimizda oshxonamiz joylashgan oshxonamizda ko'ravotganiglardek mebel bu yerda gaz plitalarimizni qilingan hamma sharoitlari ya'ni mebellarimiz hammasi qilingan bu buyoq tarafimizda bu yon tarafimizda bo'lsa ko'rayotganinglardek mana shunaqa xолодilник va kir yuvish mashinalari qo'yilgan bu xonadonimizda hali yashalmagan bu yerda hali даже plitalari ham plitalarimiz qo'yilgan vitishkalari hali qo'yilmagan ya'ni yeppa yengi bo'lib turibdi keyin bu yoqda birinchi qavatimiz uchun общий saнузел joylashgan va shundoq санузелizi yonida bu xona hol ya'ni ovqat tayyorlansa shundoq yonida ovqatlanib o'tirish uchun qoldirib ketilgan mana shunaqa zinadan chiqib kak tapchanlik qilingan oynalarimiz ko'cha tarafga va bu yon ko'cha taraflarga qaragan keyin bu yerda ham o'zini televizorimiz uchun e, antenna vifimiz simlari hamma sharoitlari qoldirib ketilgan keyingi xonamiz bo'lsa shundoq kirib kelishimiz bilan to'g'rimizda bitta zalimiz joylashgan shundoq kirishimiz bilan bitta katta zal endi mana mana bu stol stul o'rtada turibdida buni mana shu devorimiz tarafga sal sursak bu yon tarafimizda bemalol divanный burchak qilsa bo'ladi yoki bu stol stulimizni o'n ikkitalik bo'lyapti bu yoqqa bemalol yigirma kishilik ya'ni katta stol stul qo'yib yuborish uchun sharoitlari bor keyingi xonalarimizni ko'rsatib o'taman bu eshigimiz podvolga tushadigan eshik podvolimiz bor bitta o'tda yerda va холодная комнатаmiz joylashgan keyin bu yoqda спальныйmizga o'tiladigan zona bu zonamizda bu shkaf qilingan shundoq birinchi qavatimiz uchun общий sanuzil o'zini душеваяsi bilan joylashgan va shundoq yonimizda bo'lsa ota onalar uchun mo'ljallangan спальня ko'rayotganinglardek bu yerda yotoqlarimiz qo'yilgan edi joy bemalol ya'ni bu yon tarafimizda bemalol shkaf qo'yib yuborish uchun sharoitlari bor, bor. Antene, hamı, bu xonamizda ham o'sha antenna fiimiz uchun hamma sharoitlari qoldirib ketilgan endi ikkinchi qavatni man sizlarga ko'rsatib o'taman yo'laga chiqurishimizda mana shunaqa uzun lyustralar ilinadiyu bu undan ham uzun bo'lsa juda zo'r effekt beradida ya'ni chiqvotganilada mana mana shunaqa chiroyli ilinib tursa a, zo'r chiroyli effekt beradi ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan yana bitta hol ya'ni birinchi qavatdagi holimizni shundoq tepasi bu yerda yani, ham divanный zona qilinsa o'zi televizor vifilar uchun hamma sharoitlari qoldirib ketilgan o'ng qo'limizdagi xonalardan boshlaymiz bu birinchi sпаlняmiz ikkinchi qavatimiz uchun birinchi sпaлня угловой bo'lgani zo'rda ham hovlimizni ichiga ham ko'cha tarafga oynalarimiz qaragan keyin bu yerda общий ikkinchi qavatimiz uchun санузелmiz joylashgan o'zini ichida vannasi bilan va bu bo'lsa ikkinchi qavatimizdagi ikkinchi spanlamiz bu spalni shundoq pastdagi holimiz ya'ni oilaviy ovqatlanib o'tiradigan xonamizni tepasi bo'lyapti keyingi xonamiz bo'lsa shundoq zalimizni tepasi misol uchun kimgadir agar ikkita zal kerak bo'ladigan bo'lsa bu xonani zal qilib foydalansanglar yani ham bo'ladi lekin xonadonimizni egalari bu yerda ko'rayotganinglardek mana shunaqa katta bolalar uchun xona qilib foydalanishyapti bu xonamizdan ikkinchi qavatimizdagi uchinchi xonamiz bo'ldi bu keyingi xonamiz bo'lsa xuddi shu birinchi qavatimizni paftori bu yerda xuddi shunaqa oynali shkaf bu yerda общий санузел o'zini душеваяs bilan va ikkinchi qavatimizdagi to'rtinchi spalnyamiz bu spalnyamizda ham ko'rayotganinglardek mana mana shunaqa hamma yotoqlari bu yerda qo'yilgan keyin bu yon tarafimizda bo'lsa o'zini mebellari ya'ni shkaflarimiz qo'yilgan bu xonadonimizda xohlasanglar mana mana shu turgan hamma mebellar bilan yoki пустой ya'ni hamma mebellarni olib chiqib ketiladi bez mebel ham xarid qilsanglar bo'ladi to'rt yuz o'ttiz kvadratli ikki qavat bino podvalimiz ham bor uyimizni tagi to'liq podval lekin podvalimiz жилой qilinmagan agar xohlasanglar kimgadir jiloy podval kerak bo'ladigan bo'lsa bemalol jiloy qilib podvaldan ham foydalansanglar bo'ladi uchtepa tumani izzada joylashgan yangi mahallada yangi xonadon so'raganlar uchun idealniy taklif sotilyapti biza reklama qilib berdik mana shu yerda joyni egalarini telefon nomerlarini yozib qoldiramiz